Juda zo'r kutib olishdi, gap bo'lishi mumkin emas. Rahmat. Aytgancha, bizni gugurtimiz, hozirda mana shu gugurtimiz Xorazmda nimaga alishar ekan, ko'ramiz. Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ismingiz nima? Yunusbek. Yunusbek aka, nima ish qilasiz? Tadbirkor. Tadbirkorsiz, a? Aka, mana telefonimizni Nimaga almashtiramiz, aka? Mana endi sizlardan narx olishsa beramiz. Sizning uchun narxini oshirishga beramiz. Bo'ldi. Voy, nimalar bo'lyapti, nimalar bo'lib ketdi? Akalarimizdan mana. Qanchaga oshiramiz buni qiymatini? Ustiga 300 ga. Bo'ldi. Okidami? Voy. Nimaga qizilida yo'qmi? Bo'ldi, gap yo'q. Voy, Mana gap do'stlar, bo'lishi emas. Qiymati oshdi mana 300 dollar bilan Galaxy 24 Ultra. Buxoro keyingi manzil. Voy dod! Lekin kutmagandim. Gap yo'q ekan. Rahmat. Rahmat, aka. Sog' bo'ling, ishlaringizga rivoj, omad tilayman. Rahmat. Biz ayollarni, mana shu qizlarni shunchalik darajada hurmat qilishganiga kattakon rahmat. Biz Buxoroga yo'lga chiqyapmiz. Buxorolik akalarimiz, opalarimiz, endi buni sizlar nimaga almashtirasizlar, qani ko'ramiz.